بسم الله الرحمن الرحيم قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم الحمد لله رب العالمين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وخاتم المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد بس پیغمبر صلى الله عليه وسلم سيرة سيرت لارو وحيات لاردن يقار ده كتا جماعات لار حق ده مسلم نديا يقل نيدين خيانات لار حق ده بانو نظرنا صلى الله عليه وسلم vatandan chiqarib yuborganligi haqida aytib o'tgan edik navbatdagi mavzuimiz g'azotu najid najid g'azoti g'azoti va va ahrazahu fi bani sultonuhum musulmonlar qo'lga kiritgan mana shu nusrat bilan banu nazirning g'azotida biron bir urush va qurbonlik bo'lmasdan turib nusratidan keyin musulmonlar madinada musulmonlarning sultonlari qaror topdi tavattata mustahkam o'rnashdi go'yo qattiq yerga qoqiladigan qozilar bilan mustahkam o'rnashtirgandek o'rnashdimunofiqlar o'z hiylalarini ochiq aytishlikdan yordamsiz qolishdilar و أمكن للرسول صلى الله عليه وسلم ان يتفرغ لقمع الذين اذوا المسلمين بعد احد payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam uchun musulmonlarga uhuddan keyin ozor bergan arablarni sindirishlikka bo'shamoqlikka imkon topdilar bo'shamoqlik ya'ni vaqt ajratmoqlik imkoniyati topdilar fil fi yana ara, qanaqa yani, bu arablar deylsa musulmonlarga ozor bergan uhitdan keyin va uni madinani kishilarini xorlikda va kufronlikda o'ldiradigan chaqiruvchilarni jo'natishlikka tavatabu sakrab turishgan arablarni sindirishga yana bu arablar madinaga

payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam mana bu xoinlarni odoblashshlikka turishlikdan oldin madinaning xabar madinaga khabar, xabarlar unga xabar beruvchilar tomonidan naql qildi ko'chirildi payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamga madinaning xabar so'rab keluvchil so'rab kelliklari ko'chirib keldiki badu mana shu sahroahi jamoatlari va arab jamoatlari bani mahorib bani salaba g'atafon qabilasidan bular jamlanish jamoatlari jamlanishlik bilan xabar yetib keldi ya'ni musulmonlarga bani muhorib bani salaba qabilalari jamoat jamlayapti <puppy> jamlayaptipayg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam chiqishlikka shoshildilar najid cho'llarini aylanib yurgan holatda <ratawweel> va mana bu bag'ri tosh bo'lgan cho'l ahallariga ahallarining qalblariga xof urug'ini ekishlik uchun tashlashlik uchun chiqdilar hattoki ularning birodarlari mana shu arabiylarning birodarlari musulmonlar bilan birga qilgan kasblar qiladigan kasb qilib olgan o'zining nakir bo'lmagin ishlariga odatlanib qolmasliklari uchun boshqa bir arablarning birodarlari musulmonlarga ko'p ziyon yetkazgan edi munkar narsalardan mana shu munkar narsalarga odatlanib qolmasliklari uchun payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam ularning qalblariga qo'rquvni tashla urug'ini tashlagan holatda chiqdilar bi maqdamil illa hazaru tamannau fi jibal aroblarki talon toroj qilib olishlikka va zulm qilishlikka mukkasi bilan ketgan maradu diyani tajovuz qilib ketgan arablar ular musulmonlarni kelishligini eshitishlik bilan ehtiyot bo'lar edilar va tog'larning boshlaridan o'zlariga man qiladigan narsalarni olar edi tog' tepalariga qochib chiqib ketar edi hakaza arhabal muslimuna mughira.

Dar haqiqat g'azot va siyar ahllari siyar ham g'azot ma'nosida bo'ladi ahillari mana shu maqsadda muayyan bir g'azotni zikr qildilar bu g'azotda musulmonlar najd yerlarida g'azot qilgan edi Rabi soniy oyida yoki jumadil avval oyida to'rtinchi hijriy yildan bi g'azati bu g'azotni riqo g'azoti deb ismlagan edilar ammo g'azoti amrun madina ammo bu muddat o'rtasida g'azotning voqe bo'lishligi madinaning holatlari uni talab qilayotgan bir ish edi ya'ni bunday qiyin ahvolda g'azot qildi deyishi uchun tarixni yaxshi o'rganib chiqishimiz kerak edi g'azoti badrin allati kana kana qad qad tawa'ala biha abu sufyan sarafihi min iqtaraba chunki abu sufyon bilan vadalashgan uhuddan qaytgan paytida abu sufyon abu sufyon bilan vadalashgan badr g'azotining mavsumi yaqinlashib qolgan edi va madinani sahro ahllari va arobiy ahllari bilan birga ularning tamarrud sarkashligiu va g'iytrisa oz zolimligi bilan birga ya'ni g'idirsa kibrligi bilan birga madinani xoli qoldirib ketishlik va qo'rqinchli bu yo'liqishga chiqishlik ya'ni makka bilan yo'liqishlik juda qo'rqinchli kuchli yo'iqishlar edi madinaga ma, madina ahillari barcha askarlarni yig'ib chiqib ketib qolsa kuchli jang uchun ya'ni Quraysh jang uchun madina xoli qolganda mana bu arabillardan xotirjamlik bo'lmaydi odam mana shunday qilib chiqib ketib qolishligi u

tushishligini kutib turgan mana bu katta jang singari narsaga chiqishlikdan oldin ularni boshqa atrofdagi madina atrofdagi arobiylarni kuchlarini sindirib ularni yomonidan tiyilib olishi kerak edi vaqt qisqa qolyapti badr ikkinchi badr jangi yaqinlashib kelyapti shunda tezda atrofdagi arobiylarni kuchini ham sindirish kerak edi chunki jangga chiqib ketsa arobiylar madinaga tajovuz qilib kelib kirishligi mumkin hech kim yo'q vaqtida

chunki bu zotir riqo g'azotiga kelsak unga abu Hurayra ham shohid bo'lgan edi qatnashgan edi zotrida va abu muso ashari va abu Musa Ash'ari ham qatnashgan edi Abu Hurayra g'azati Xaybar bi ayyam endi abu Hurayraning islomi esa Xaybar g'azotidan bir necha kunlar oldin bo'lgan edi Xaybar g'azoti esa zotirriodan keyin tushgan edi yu qanday qilib zotir riqo deymiz buni demoqchilar mus ashariy roziallohu anhuva xuddi shuningdek abu muso ashariy ham payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga haybar vaqtida muvofiq keldilar uchrashdilardemak zotirriqo g'azoti haybardan keyin bo'ladida haybardan oldingi g'azot u zotir riqo g'azoti emas boshqa g'azot demoqchilar yana unda payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam to'rtinchi yilda uni kechiktirishlikka dalili payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam ya'ni to'rtinchi yildan kech kelishligi beshinchi yilda xaybardan keyin bo'lishlikka dalil payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam unda xof namozini o'qigan edilar zot riqoda va bu soratil xof ya'ni xof namozi u usfon g'azotida xof namozning shariat qilinishligining avvali edi demak hech qanday shak xilob yo'qki usfon g'azoti handaq jangidan keyin sodir bo'lgan inshaalloh hali aytib o'tamiz u o'rinda bularni hamztandaq g'azotil handaq esa handaq g'azoti beshinchi yilning oxirlarida bo'lgan edi g'azatu badriy saniya ikkinchi badr g'azoti ya'ni uhud jangidan keyin abu sufyon o'ylab ko'rmasdan turib va'da bergan badrda uchrashamiz deb va'da bergan badr g'azoti Alamma muslim, kafkafu sharrahum akhadhu li aduwwihim al-arabi al-akbar. musulmonlar arablarni atrofdagi arablarni shavkatini kuchini sindirgach ularning yomonligidan tiyilgach ular o'zlarining katta dushmanlariga yo'liqishlik uchun tayyorgarlikni ola boshladilar Faqat amu va madrubu Quraysh fi g'azati Uhud. Dar haqiqat bir yil o'tdi va uhud g'azotida quraysh bilan birga urilgan va'da ya'ni bitilgan vada hozir bo'ldi Va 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 haqqo li li Muhammadin sahbihi an yakhruju muwajihu Abu Sufyan qawmihi. payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam uchun va uning sahobalari uchun abu suyon va uning qomiga yuzlanishlikka chiqmoqlik haqli edi va urush tegirmoni aylanmoqligi urush tegirmonini aylantirmoqligi zarur ediki ikkinchi marta hattoki bu ish ikkita firqaning eng to'g'rirog'iga

626 yuzi yigirma oltinchi milodiy yilga Yan yanvar oyidan milodiy yilga to'g'ri keladi payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam va'da qilingan joy uchun 1500 ta askar bilan chiqdilar va otlar esa 10 ta otli bor edi hamal ali, ali, ali ibn abi uning bayrog'ini ali ibn abi tolib ko'tardi va madinati madinaga esa abdulloh ın ravohani qoldirdilar

makkalardan bir, bir marhala, bir bosqich uzoqlikda joy uzoqlikdagi joy edi Bi majanna bi Majanna, Majanna degan joyga tushdi. un tushdinhiya mana shu tomondagi bir suv bor joy edi. Abu Sufyan mutasaqilan fi al-qital ma'al Abu Sufyan makkadan chiqdi juda og'ir olingan holatda hech chiqqisi kelmay çıksı chiqmoqligi qiyin bo'lib chiqdi musulmonlar bilan birga jang oqibatida fikrlagan holatda qanday bo'lar ekan derdi ala mashari dar haqiqat uni qo'rquv ushladi va uning his tuyg'ulariga haybat egallab oldi falamma azmuhu marrzronga tushgach uning azmi zaiflashib ketdi ketdiqaytishlikka hiyla ishlatdi va o'zining asoblariga do'stlariga aytdi ya ra quraysh dedi ey quraysh jamoati illa amu khasbin fihi fihi shajar laban sizlarga chiqishlik durus bo'lmaydi magar mo'l kulchilik yili bo'lsa sizlar unda daraxtlaringni o'stirgan va unda sutlarni sizlar ichgan oyda chiqishlaring kerak edi yilda jangga dedi

odamlar qaytib ketdi hech bir bu fikrga hech bir qarshilik ko'rinmasdan hammasi qaytdi mayli dedi deyishdi hammasi zo'rg'a turgan ekan hammasi mayli yaxshi fikr bo'ldi dedida de de qaytib ketdi li musulmonlarga yo'liqishlikka sayr qilish sayrni sayrga ulashlikka biron bir isror mahkam turishlik ilho mahkam turishlik zohir bo'lmasdan juda yaxshi fikr bo'ldida deb qaytib ketishdi hammasi ammo musulmonlar esa badrda 8 kun turdilar dushmanni kutgan holatda min at-tijorati farabihu o'zlar bilan birga bo'lgan narsani savdo qilishib savdodan o'zidan bo'lgan bu narsalarni sotdilar bir dirhamni ikki dirham bir dirham barobariga ikki dirhamni sotdilar ya'ni foyda qilishdilar bir dirhamga ikki dirham qilib keyin madinaga qaytdilar qaytdilarto'satdan bo'lgan bu voqeaning jugani o'zlarining qo'llariga ko'chdi yana musulmonlarning qo'liga ko'chdi jugan ularning haybatlari nafslarda yana mustahkam qaror topdi va alal jang maydonidayu o'zlarining turar maydonlarida ular yana yetakchilik qildilar qildilarmana bu g'azot badrul mavid deb ham ismlandi taniladi badru saniy ham deyiladi badrul axira ham deyiladi badrul sugro ham deyiladi g'azotu dumatul jandal dumatul jandali payg'ambarimiz sallallohu alayhi vassallam badrdan qaytdilar darhaqiqat omonlik va salomatlik mintaqasiga egalik qilgan holatdadavlati madina va payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamning davlati xotirjam bo'ldiarab chegaralarining eng uzoqga yuzlanish uchun vaqtlari bo'shadi hatto musulmonlarga moqifda turgan ya'ni jang maydonida turishlik jang maydoni ustida saytara hokimronlik o'zlariga musulmonlarga aylanishlik Va yot, yot, bu narsani do'stlari ham dushmanlari ham tan olar edilar badr sura fil madinati kichkina badrda madinada badr, badr sug'ro ya'ni kichkina badrdan keyin madinada 6 oy turdilar payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam. Suma ilayhi al-akhbaru al-qabaila hawla min al-sham taqta'u tariqa wa wa tanhabu ma yamur biha annaha qad hashada jam'an kabiran turidu an al-madina. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam 6 oy turgandan keyin qaytib kelib badr kichkina badrdan unga xabarlar yetib keldiki qabilalar davmatul jandal atrofida shomdan shomga yaqin joyda mana shu yerda yo'llarni kesyaptilar ekan o'sha turgan joylarida o'tgan kishilarni o'tgan narsalarni talon taroj qilyapti va katta jamoatni madinaga hujum qilishlikni xohlagan holatda jamlayapti degan xabar yetib keldi fasaa rasulullohi sallallohu alayhi vasallam al madinati e payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam madinaga siboortufa roziyallohu anhuni boshliq qilib qo'ydilar musulmonlardan mingta kishi bo'lib robbiy avvaldan besh kun qolganda ya'ni besh kecha besh kun qolganda hijriy yilning beshinchi yilida chiqdilar payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam mazkur va banu uzro qabilasidan bir yo'l yo'l boshchi qilib bir kishini oldilar u yo'lni yo'lga dalil bo'lardi yo'lni ko'rsatar edi bu odamni mazkur deb ismlanar edi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam kechasida sayr qilar edilar va kunduzda bekinib yotar edilar hattoki dushmanlarga to'satdan hujum qilgunga qadar vaholanki ular g'aflatda qolgan holatlarida dushmanga g'aflatda turganda hujum qilsangiz juda yaxshi oson yengasiz dana minhum ularga yaqinlashib kelsalar ular g'arb tomonlariga ya'ni boshqa uzoq mamlakatlarga chiqib ketgan ekan ularning jamoati ularning hayvonlari va ularning cho'ponlariga hujum qildilar sahobalarushlaganini ushlab qoldi qochgani qochib ketdi dumatul jandalhi har bir tomonga qarab qochib ketishdilar musulmonlarning iyonigajang jang kishilarni yig'ayotgan odamlarmusulmonlar ularning sohasiga sahnasiga damatul jandalga tushgan vaqtida ulardan biron kishini topmadi va qoma rasululloh sallollohu alayhi vassallam ayaman payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam u yerda bir necha kun qoldila askarlarni jo'natdilar va qolgan arablarni firqalab tashladilar falam ahadan ulardan birontasiga qo'lga kiritib yutqiz ya'ni birontasiga musibat summa raja ila al-madina yetkazmadikeyin madinaga qaytdilar va mana shu g'azotda payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam vassallam bilan kelishdilar va duma bilan kelishdilar zamma bilan bo'ladi duma u bir makon ediki bir tanilgan edi shom tepaliklari tepaliklari bilan bir tanilgan makon edi duma degan joy dimash u esa u bilan mana shu

mana shu keskin tez ijroatlar ya'ni tez ishlarni bajarishlik bilan va mana shu puxta hikmatli planlar bilan payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam omonatni kengaytirishlik ya'ni tinchlikni kengaytirishlikda najot topdilar va mintaqada salomatlikni ijro qilishlikni mantiq topdilar va mavqifga o'sha turar o'rin atroflariga hukmron bo'lishlikni najohini topdilar va li vamusulmonlarni foydalari manfaatlari uchun kunlarni yurishligini o'zgartirishlikka najot topdilar va mataibil va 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 xorijati kanat alayhim bihim min kulli jam janibin ularni har bir tomondan o'rab olgan va ularga ustma ust kelgan ichki va tashqi mashaqqatlarni yengillatishlikka najot topdilar faqat sakatal munafiquna va munafiqlar jim bo'lib qolishdilar va ular bo'ysundilar s ya'ni xor bo'lishdilar past bo'lishdilar ijla'u qabilati min yahudiylardan qabilalarni chiqarib yuborishligi ham to'la bo'ldi tazohara bi ifoi haqqil va yana bir yahudiylar qabilasi qoldi ular qo'shnichilik haqqini vafo qilishi şey bilan tazohara zohirona ko'rsatgan holatda boshqa ikkinchi bir yahudi firqalari qoldi ya'ni bani Qurayza qoldi bani Qurayza ham vaqtincha zohir qilib turadi ammo ahzob jangida Xandaq jangida ular ham o'zlarini kimligini ko'rsatadi ular ham jazolanadi va ifoil at paymonlariga vafo qilishini zohir qilib ko'rsatib turar edi va sakonatil badu sahro ahllari va arobiy ahllari ham hammasi tinchdi ya'ni past bo'lishdiqurash esa musulmonlarga hujum qilishdan ham burildi وجد المسلمون فرصه لنشر الاسلام وتبليغ رساله رب العالمين musulmonlar эса islomni тарқатишга фурсат topishdilar ва оламларнинг Роббиси бўлган Аллоҳнинг рисолатини yetkazishlikka фурсат topishdilar Биз mana shu yerda mavzuyimizga yakun yasaymiz inshoolloh keyingi mavzuimizni yana eng katta xatarli g'azotlardan biri bo'lgan g'azotul xandaq ya'ni g'azotul ahzab يعني احزاب غزوتدن ان شاء الله باشлаймыز وصلى الله على خير خلقه محمد وعلى اله واصحابه اجمعين